O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning harakatlar strategiyasida fan va ta'lim sohalarini takomillashtirishning eng muhim yo'nalishlari sifatida ilmiy tadqiqot va innovatsiya faoliyatini rag'batlantirish, ilmiy va innovatsiya yutuqlarini amaliyotga joriy etishning samarali mexanizmlarini yaratish belgilab berilgan. Shu kunlarda akademiklarning ilmiy dargohiga tashrifi, yosh tadqiqotchilar bilan samimiy muloqotlari, soha rivoji oldida turgan masalalarning chuqur tahliliy o'rganishi innovatsion jarayonlarni takomillashtirishda muhim omil bo'ladi. Yurtimiz olimlari dunyo tamadduniga salmoqli hissa qo'shgan buyuk ajdodlarimizga munosib ravishda ilm-fanning eng ustuvor yo'nalishlarida izlanishlar olib borishmoqda. Bugungi taraqqiyot shiddati mamlakatimizning navbatdagi bosqichida innovatsion tadqiqotlarni tubdan takomillashtirishni taqozo etmoqda. Shiddat bilan o'zgarishlar ketyaptiki, mana shu qishloq xo'jaligi ekinlaridan yuqori hosil olish va har bir qarish yerdan unumli foydalanish bo'yicha va mana shu sohada qishloq xo'jalik ekinlarini maydonlarini kengaytirish, ya'ni eksportbop ekinlarni ekish. Ya'ni har bir qarich yerdan unumdorligi past bo'lgan yerlardan boshqa qishloq xo'jalik ekinlari sohasida ekib eksportbop ekinlarni yetishtirish. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan 2018 yil faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qilinishi ham iqtisodiyot va jamiyat hayotining barcha sohalarida innovatsion jarayonlarni jadallashtirishga katta turtki berdi. 11 ming gektar maydonga intensiv bog'lar tashkil qilindi. Va takroriy ekin sifatida 1 million gektar maydonga sabzavot, poliz, kartoshka ekinlarini ekilishi va mana bu issiqxonalarimizni ko'lami kengayish, ya'ni 1.5 ming gektarda mana bu yil tashkil bo'lishi bu albatta qishloq xo'jaligi sohasidagi olimlarning oldiga ham juda katta vazifalar yuklatiladi. Bundan tashqari innovatsiya to'g'risidagi qabul qilingan qonun ham hozirgi kunda o'sha olimlarimiz olib borayotgan innovatsion ishlanmalarni, g'oyalarni, ularni amaliyotda qo'llash va tatbiq qilish uchun yanada yengillashtirdi. Ayni jarayonda akademik olimlar bilan ilmiy xodimlar hamkorligini kuchaytirish, yosh tadqiqotchi olimlarga yaqindan amaliy ko'mak berish dolzarb vazifalardan biri sifatida qaralmoqda. Genomika va bioinformatika markazida bo'lib o'tgan muloqot ham zamonaviy ilmiy yondashuvlar asosida markaz faoliyatini yanada rivojlantirish masalalari yuzasidan aniq vazifalar belgilab olindi. Yuqori texnologiyalar markazi kimyo, fizika, biologiya, biokimyo va biofizika hamda geologiya va geofizika kabi tabiiy yo'nalishlarda ilmiy, amaliy va innovatsion ishlanmalarni olib boradi. Yangi saylangan akademiklardan bir guruhi kelishdi. Bu guruhda kelgan akademiklar asosan kimyo va biologiya sohasidagi akademiklar. Bu markazning maqsad va vazifalariga to'g'ri keladi bularni qilayotgan ishi. Bizi atroflicha hamma bor bugun markazdagi infrastruktura, laboratoriya sharoitlari, bu yerdagi mavjud asbob-uskunalar, yoshlar bilan suhbatlarni olib bordik. Fan ta'lim va ishlab chiqarish jarayonida integratsiyani ta'minlash uchun akademiklarning salohiyatidan foydalanish katta ahamiyatga ega. Ularning boy ilmiy tajribasi va maktabi ishlanmalar yaratishda fanlar aro simbiozni ta'minlaydi. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi akademigi Ravshan Sobirov yosh izlanayotgan iqtidorli talabalar bilan muloqot qildi. Bular hozir o'zimizning Milliy universitetda 2-kurs magistrantlari, yuksak texnologiyalar markazida ilmiy ishlarni olib borishyapti. Mana hozir suhbat qildik. Juda yaxshi. Metodik jihatdan ham yaxshi, intilishlari ham juda yaxshi. Nima deganda, bular hozir qo'llayotgan usullar dunyodagi eng yaxshi laboratoriyada qo'llanadigan usullar.